Osonmas yoqish. Kimgadir u ma'qul, kimga esa bu. Kimlarga tanish his, kimga notanish. Kimlarga ibratmiz, kimlarga kulgu. Osonmas har dilga birdayin yoqish. Quvonsak deydilar jinni yo telba, g'am cheksak dardimiz atashar nolish. Kamchilik topishar bilmam ne foyda. Osonmas har dilga birdayin yoqish. Ro'zg'or deb yugursak o'chmas dunyoga. Orzuga berilsak derlar faromush. Rostlikni yo'yishar ba'zan ro'yoga. Osonmas har dilga birdayin yoqish. Malomat yog'dirib tuhmat to'qishar. Malol kelarmikan havasli boqish. Omad kelganida hasad qilishar. Osonmas har dilga birdayin yoqish. Uchrab turar ekan aslo yo'q demang. Yasama takalluf, kesatiq olqish. Qalblar o'zgachadir, axir emas teng. Osonmas har dilga birdayin yoqish. Turfa ko'ngillarning yakka niyati. Umidlar.